Mana shu apparat, mana uni nimasi motorcha, o'sha motor shu apparatdiki. Ha, mana u reduktor kranlarda bo'ladi bu. Bu yog'i 4 aylansa, bu yog'i 1 aylanyapti. Shuni hisobidan kuchaytirildi. Mana bu yerda 3 ta buni shestinasi bor-da ichida. Katta tezlikni kamaytirib, kuchli qilib beray degan xususiyati bor buni. 80 santimetr joyda bemalol meydani o'rib ketsa bo'laveradigan kassaga yashaydi. Xudo xolasa nasib qilsa. Beyda bunday olib qaraganda bir ikki kishini vazifasini bir o'zi qiladi. Qolaversa agar mana qolgan organlarini ham qilsak, hali qolgan organlari ham bitsa, mana shu 50 sotikni misol olaylik, ana 3 soatda obrobotka qilib, birinchi obrobotkasini qilib ketsa, 1-2 kun qizigandan keyin kelib ikkinchi obrobotkasini qilib ketadi. Shu bilan turadi. Bu o'sha mana mini traktorlar bor-ku. O'shalardan ko'proq agar aql bilan yana ishlasak, ko'proq nimani bajarishga yetadi-da. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, hurmatli kanal obunachilari, vatandoshlar. Ko'rib turganingiz ushbu video Tojikiston Tursunzodarega shahrida tayyorlanyapti. Bugun 1 aprel 2022 yil, mana qulpunoylarni holati, uzumni tagiga ekilgan bu 2 yillik uzum bog'lar. Tagiga qulpunoylar ekilgan, hozir chopilish vaqtida akamiz qo'lda kultivatsiya akishni yasabdi. Shuni sizlarga bir ko'rsatmoqchi edim. Marhamat, kanalda yangilar podpisatsiya va like bosamiz. İlhom aka, o'zingiz gapirib bering, o'zingiz ko'rinmasangiz ham. Qanday, nimadan yasadingiz uni, motor nimaniki? Motor dori sepadigan apparatni 7,5 kilovatlik benzinlik motor. U motor reduktorni aylantirib beradi. Reduktor 3 tonna yuk ko'taradigan kranlarda turadigan reduktordan. Reduktorni aylantirib beradi, reduktor katta nimani tezlikni maydalashtirib kuchaytirib kalisoga beradi. Kaliso nimani agregatni aylantirib kultivatsiyaga yordamchi bitta odam vazifasini bajaradi-da. Hozir bittalik kultivatsiya olib ketyapti. Ha, hozir ikkita uchtalik qilsa ham bo'ladi. Ikkita uchtalik qilsa ham bo'ladi. O'rtaga baraban qo'yib freza qo'ysa bo'ladi. Freza qo'ysa bundan ko'proq mana o'tlarni chopib maydalab mana shuncha joyda maydalab ketadi. Ikkingacha bo'lgan joyda o'tini chopib qilib ketadi. Orqadagi organ kultivatsiya qilib ketadi. Chopiq bo'lib o'tlar o'lgandan keyin, yer qizigandan keyin akishnik qo'yiladi orqasiga. Akishnik juyani tortib ketadi. O'sha kultivatsiyani o'rniga akishnik qatirlardi. Ha. Odam qo'l mehnatini kamaytiradi. Bu hozir agar hamma agregatlarni qilsak holi bu qolaversa 8 ta odamni bir kun qiladigan ishini 2 soatda qilib ketadi. Bu birinchi qilishingiz-a? Bu birinchi, hozir birinchi sinov bu. Bu hozir sinovda ko'rsatadi. Qayrini yana qo'shimcha ish qilish kerak, qayrini almashtirish kerak. Misol, mana mufta joylarini to'g'irlash kerak. Hali ruchkalari mana noqulay bo'lyapti dalada. Uyda tekis joyda haydaganda yaxshi edi hammasi. Ruchkasi sal pastroq qo'ying. Dastalari mana ishlaydigan dastalarni to'g'irlash kerak. Xulosa ishi bor, hali ozgina. Bu birinchi sinov, qani shu qilgan ishimiz ishonib yana qo'shimcha narsalar qo'shsak bo'ladimi yo'qmi? Qo'shsa bo'lar ekan. Mana shu yerdan bir ko'rsatsak. Mana shu apparat, mana uni nimasi motorcha, o'sha motorchadagi apparatdiki. Ha, mana u reduktor kranlarda bo'ladi bu. Avtokranlarda bo'ladi. Endi bu ham qaylardan tovib kelganman, bir vaqtlar bir narsalar qilaman deb shuni fikrimga kelib shu narsani yasayapman endi. Mana mufta. Mana bu mufta rolini bajaradi. Mana bunday hozircha ruchni o'qib qo'ygansiz. Ozgina natijaga bersangiz, hali bunga qilinadigan ishlar bor. Mana bu yerdan tros qo'yilib, tros bilan xuddi balasapti motosiklni muftasida mufta bo'ladi bu. Nasib bo'lsa. Mana bu o'chiradigan joymi? Bu knopka qo'yib qo'ysa. Bu knopkani vazifasini bajaradi. Knopka qo'yamiz, bir bossa o'chadi. Motorni o'chirish kerak bo'lsa. Mana bu tomoni, mana men ko'rsatgan joyim. Gurbor kulishlarni olib kelasan endi. Hamma narsani shaffof. Mana bu
Hazır mana bunu aylantirganimizda mana bu. Xo'p, 1.5 ming oboratni kamaytirib beryapti mana qo'l bilan aylantirganimizda. Mana. Bu yog'i 4 aylansa, bu yog'i 1 aylanyapti. Shuni hisobidan kuchaytirildi. Mana bu yerda 3 ta buni shestinasi bor-da ichida. Katta tezlikni kamaytirib kuchli qilib beray degan xususiyati bor buni. Mana endi bu bundan sep bilan g'ildirakka borgan. G'ildirakka hozircha mana bunday narsalarni qo'ydik. Hali yana buni qilinadigan ishlari bor bo'lib chiqyapti. Buni endi birinchi sinov yerda bir ko'raylik deb. Qani ishlash nimasi jarayonida chiqaveradi kamchilik. Ha, kamchiliklar chiqaveradi. Hozir mana o'tlar o'rayapti mana shu. Buni o'rash kerak. U elga o'rab ustiga korpus qilib hech bo'lmasa mana shuncha joygacha ishlama kirmaydigan qilib ko'tarish. Himoya qilish kerak, ham odamni ham chaynab ketmaydi. Hali mana bu yerga qilish kerak himoya nimalarini, pardalarini. Bu tomoniga, shkif tomoniga qilish kerak. Sement uzilib ketsa odamni urmasin, mayib qilmasin. Bu benzin bilan ha? Bu benzin bilan. Bu motor magazinlarimizda ham hamma magazinda bor bu motordan. Motor o'zi nechta turadi? O'zingizda bormi buni oldingiz? Apparatikini olib qo'ydim hozircha. Hali bundan kelajakda nasib bo'lsa agar fikrlarim to'g'ri bo'lsa, mana buni o'rniga, mana buni o'rniga oddiy g'ildirak qo'yaman. Bu oz diska, oddiy diska. Oddiy diska qaysi bir mashinadiki bu? Mashina diskasiga shunchalik qildim. Opeldikimi, 21dikimi kesib moslashtirdim. Hali kelajakda mana oldiga kasilka qilaman. Nasib bo'lsa. Ham mana bu g'ildirak aylanadi. Ham mana bundan bitta remen beraman kasilkaga. Kasilka xudo xolasa 80 santimetr joyda bemalol beda medani o'rib ketsa bo'laveradigan kasilka yasaydi. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Bu hozir ishlashda mana o'zi. Mana oldi og'ir. Mana buni qo'ydim endi mana g'ildirak aylanaverganiga mana bu yerga chiqsangiz hozir odam chiqsa ham g'ildirak qiynalmay aylanib yerni kovlab kirib ketyapti-yu. Kuch bo'ladi-da. Bu mana traktorlarda ham ko'tarilib ketavermaydi-da, mana o'nqir-cho'qir yerlarda. Mana bu o'zi misol olaylik 20 kilo bo'ladigan bo'lsa, hozir bu 40 kilo yukni vazifasini bajarib, g'ildirakka yordam beryapti, ham bu texnikaga yordamchi bu. Bo'lmasa mana bu balon turgan joyida aylanib qolyapti-da. Bu kam hali ham menimcha. Yengil, ha? Yengil hali. Buni yanada agar kuchaytirsa, bu yana kuchli narsa bo'ladi. Yerni ishlashi yaxshi bo'ladi. Lekin yana bir tomonini hozir hisoblayapman. Mana yerda aylangani ham bizga ishlarini boshqacha qilsam, bizga bir chopiqchi vazifasini bajarib ketyapti. Agar mana vilkani bir bo'lsa kengaytiramanmi mana buni? Kengishroq qilsam ekonom bo'lyapti ancha. Hozir bu yerda bitta odamni kuchi yoki bir ot kuchi, ot yoki eshak tortib yurardiki. Shuncha paytgacha. Endi o'shalar bo'lmagandan keyin o'zimiz tortadigan bo'ldik. Hozir endi bu yerda bunday olib qaraganda bir ikki kishining vazifasini bir o'zi qiladi. Qolaversa agar mana qolgan organlarini ham qilsak, hali qolgan organlari ham bitsa, mana shu 50 sotikni misol olaylik, ana 3 soatda obrobotka qilib, birinchi obrobotkasini qilib ketsa, 1-2 kun qizigandan keyin kelib, ikkinchi obrobotkasini qilib ketadi. Shu bilan odam kuchi kamayadi. Qo'l mehnat kamayadi-da. Texnika, hali o'rislar aytganda traktor ishlasin deydi-ku. Biz o'zimiz ketmoqchi bo'lsak-ku. İşte traktor qilsin deng. Sal bo'lsa da odam qo'l mehnatini kamaytiradi. Mana u kultivatsiyani yoniga yana ikkita qo'ysa ham kuch yetadimi? Kuch yetadi. Yetadi. Uchtalik qilib mana sal enliroq kultivatsiya qilib yerni yumshatib. Xohlasak mana bu yerga ikkita organ qo'ysak mana bunda ikki biqinni bo'shatib ham ketaveradi. Mana bu yerda. Xohlasak mana bunaqa charx qo'ysak bo'ladi. Freza qo'yib. Freza qo'ysa u chopiq vazifasini bajarib ketaveradi. Bu hozir agar normalniy nagruzka u ko'ta nagruzka emas u o'rtacha ishlasa shu benzin qancha raz xot qiladi yo hali sinab ko'rmadingiz mana birinchi sinov bo'lyaptiku endi bilamizda qancha yer baribir bu apparat bunaqasi bo'lsa hech qancha yemaydi benzinni xudo xohlasa hech qancha yemaydi mana 5-6 ta odam olib ishlatib ularni pulini berguncha o'sha 1 litr 2 litr benzin bilan bo'ladigan ish 20 so'm olib turibdi benzinimiz misol olaylik o'sha otni olib kelsak ham yo bir nimani olib kelsak ham uni qo'liga borib mehnat haqini berishimiz kerakku buyog'da pistamizga ham foydasi bor dehqonchilikka ham foydasi bor yaxshi ishlov bo'ladi ko'ngildagiday o'zingiz ko'nglingizdagiday qilasiz mana hozir shunaqa apparatlar chiqqanku traktorchalar
Bunlardan hozir siz mana o'zingiz yasadingiz ancha arzon tushgandir ha bo'lmasa. Bu endi mana o'rta hisobda olsak mana bu yigitim magazinlarda borib narxini hali so'rab surishtirganimiz yo'q. Shu apparatni dori sepaydiganda 1.5 mingga olardik. 1.5 ming so'm. Hozir 1.5 million. $100 oshiqroq. Ana endi buni hozir yana bizga nimasiki xohlagan vaqtimiz motorni yechib o'sha dori sepishimizga qo'ysak, dori ham sepaveradi. Agar apparatdan? Ha. Agar mana bu balonini olib birga balon qo'ysak, bu apparat turaversa boyagi nasoschasini mana bu yoniga yana pastavka qilib qo'ysak, yana bunga yuk bo'ladi, qayta yaxshi bo'ladi. O'zimni ichiga yurib ham bochkaga tishlarni tashlab qo'yib, dorilasam. Dori ham sepaveradi. Dori ham sepaveradi. O'zi ham yuraveradi. Bu o'sha mana bu mini traktorlar bor-ku. O'shalardan ko'proq agar aql bilan yana ishlasak, ko'proq nimani bajarishga yetadi-da quvvati. Zakazga ham qilib bera olasizmi mobodo so'rashsa? Ha, endi hozir boshlanishi nima qilsa, so'rash. Sinovdan o'tsa yaxshi, natija bersa. Qasdan qo'yamiz. Sinovdan o'tsa, qo'limizdan kelganicha yaxshilikka maslahatlar beramiz, kerak bo'lsa qilib beramiz, tushunmagan joyini. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol like bosing. Ana do'stlar, mana shu video sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kommentlarda yozib qoldirishlaring mumkin. Endi birinchi qilinishi baribir kamchilikdan xoli emas. Bu kamchiliklarni hali mana to'g'rilaymiz deyapti akamiz o'zlari ham. Bu ish jarayonida kamchilik ko'rinadi-da. Hamma joyda ham ish jarayonida kamchiliklarimiz ko'rinadi. İşte boshlab olgandan keyin. Boshlab olgandan keyin mana hozir shayda dalani o'zida bizga bilyapmizki 3ta 4ta kamchilikni isloq qilsak bo'lar ekan. U ham katta kamchiliklar emas. Yengil kamchiliklar. Mana muftani to'g'rilashimiz kerak. O'chiradiganga knopka qo'yishimiz kerak. Bu oson ishlar-u. Xo'p, keyin mana bu kalsoni ham ozgina kengaytirsakmi deyapmiz. Yoki bo'lmasam ozgina yana yuk qo'shsakmi mana oldiga? Oldiga yana yangi fikrlar kelib chiqyapti-ku. Birgalikda mana bu yerda endi bir kishidan bir kalladan ikki kalla deydi, ikki kalladan uch kalla deydi. Aqli qiqimlasin. Hop, shoshma. Mana buni bitta yoqib yana bir ishlatib ko'raylik. Mana shu qulpinoylar, mana chopiqqa kelgan. Hop, mana qulpinoylar gullagan. Bugun 1-aprelmi, 2-mi? 1-aprel ha bugun. Ha. Ha, demak bularga suv qo'yish kerak. Ha. Gullash jarayoniga keldi mana. Ha, gaykamiz kam ekan. Tamasa gana ama almas demet ha? İstemeye de? Olmaz yani gidem o. Motor yangi. Şimdi kaldırayları ki yana halkına nerede koşursa bir an çöp tutup getirdi de. Hani hazır 10 santimetreden aşık ol yaptı. Çukurluğu ya. Çukurluğu. Koşanı hem pisan kımı yaptı. Ben direkt de çişik yapma. Halı unça nagriske hem çıkan yok ha? Hani bir bosa arkasına mana bu orqa organda orqasiga bitta g'ildirakcha qo'yish kerak, uruvin bo'ladi o'sha. O'sha markorda shunday ushlab olasiz, ketaverasiz, bosmaysiz, ko'tarmaysiz. O'zini og'irligi bilan o'zi ketaveradi. Hozir mana darada shuni ko'rsatdi. Bitta g'ildirak qo'yishim kerak ekan orqaga. Bu ana kalaskalarda, kreslolarda bor-ku, aqlli o'ynaydi. Ana shunaqa g'ildirak qo'yib, orqada odamni qiynamaydi. Qiynamaydi, shunday qo'yib qo'yasiz. Kalsiyonu özlem yerini yumuşatıp getiriyorlar. Eğer o şekilde yana uzun uzun bıçaklar koyulsa, frizalar hani falan kola tırp getiriyor. Kalsiyonu özlem kola oraya. İş bacarı getiriyor. Çok. Yerde kattırmaydı, aksinti yumuşatıp getiriyor. İş kılıp, hala işi doğal değil mi? Gaplar dostlar, bana işçi küçüğünü tecrübe maksatlı. Odam sal kellerini işletse, nimalar kılması bulmaydı. Bana bir yerge taarruz ekilgen. Uzumda tagi bu ham. Tarvuzlar 4 quloq, 5 quloq bo'lib qopti. 6 metrlik oraga o'rtaga bitta agat ekilgan.
ko'rishlaring mumkin. Pastga ham ekiladi yana. Kimdir kartoshka, kimdir sabzi, kimdir piyoz, kimdir qulpinay ekadi. Dehqonchiliklar mana shunday davom etmoqda. Bular mana sabzi ekan mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Kanalga yangilar, podpisatsiya qilib qo'yinglar. Bundan keyingi qiziqarli, foydali videolar hali inshaalloh oldinda.